Assalomu alaykum hammaga hurmatli yosh tadqiqotchilar. Men O'ktam va Farangiz Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida birinchi kursda o'qiyman va bizda ikkinchi semestr 3-modulda akademik ko'nikmalar va kompetentlik fanidan ustozimiz Aziz Ikroyev tomonidan juda ko'p narsalar o'rgandik va hozirgi videoda shu o'rgangan narsalarimizning bir qismini ko'rib o'tamiz. Demak, modul davomida bizga turli davlatlar bo'lib berilgandi. Menda Meksika davlati va hozir biz ushbu davlat haqida qanaqa qilib World Bank orqali ma'lumot olishni o'rganib o'tamiz. Xo'p, demak, birinchi bo'lib World Bankni Open Datasini ochib olish kerak. Xohlasangiz shunchaki World Bank Open Data deb yozib, chiqqan sayt orqali Meksika davlatini izlab topishingiz mumkin. Lekin agar to'g'ridan-to'g'ri Meksika deb yozadigan bo'lsak, demak bizda ochish osonroq bo'ladi. Va bizda saqlab olishni Excel faylini tanlaymiz. Chunki stataga Excel faylni import qilamiz. Stata bir search tool, ya'ni biz ana shu stata orqali davlatimiz ustida research olib bordik. Demak, bizda data source qaysi band kerak bo'lsa, ya'ni qanaqa variable kerak bo'lsa, mana shu datani ichidan tanlab olsangiz bo'ladi. Misol uchun aytaylik, menga GDP per capita kerak. GDP per capita mana bu qismini oladigan bo'lsak, misol uchun oxirigacha tanlab olishimiz kerak datani, ya'ni qaysi yildan boshlab qaysi yil tugaganigacha. Datani tanlab olgandan keyin shunchaki kopiya qilib, uni Excelga olib borib qo'yishimiz kerak. Xo'p, demak, eng tepada bizda yillar bor. 1960-yildan boshlab to 2024-yilgacha, tushmasam. Demak, 1960-yildan 2025-yilgacha bo'lgan data mavjud, asosan 2024-yilgacha. Xo'p, demak, men o'zim Excel faylimni allaqachon tayyorlab olganman. Demak, downloadsdan topsak bo'ladi uni. Here. Excel fayllarni shu ko'rinishda bo'lishi kerak, sizda o'qiy oladigan. Bo'layotganda bizda 1960-yildan boshlab data mavjud, lekin aytaylik, agar siz olayotgan variablelarni qaysidir biri 1987-yildan keyingina available bo'lgan bo'lsa, ya'ni 1970-yildan keyin yozib olingan bo'lsa, ungacha bo'sh qatorlar qolib ketgan bo'lsa, u bo'sh qatorlarni qoldirish maslahat berilmaydi, chunki stata o'qishi qiyin bo'ladi uni. Shuning uchun shunchaki qirqib tashladi. Demak, birinchi bo'lib bizda birinchi qatorda yillar turadi. 1987-yildan to 2024-yilgacha bo'lgan yillar bor menda. GDP per capita, keyin population growth, manufacturing, agriculture, expense rate, unemployment va inflationni o'zimga variable sifatida tanlab olganman. Xo'sh, demak, bu bizda Excel fayl aynan shu ko'rinishda bo'lishi kerak. Demak, bizda keyingi qiladigan ishimiz u Stata 17 dasturini ochib olish. Statani arxivdan chiqargandan keyin aynan shu joyda Run as Administrator tugmasi orqali statani ishga tushirib olamiz. Xo'p, statani ishga tushirgandan keyin bizda hozir faylimiz Excel ko'rinishida bo'lgani uchun uni stataga import qilishimiz kerak. Excel spreadsheet degan tugmani tanlab browse qilamiz. Demak, browse qilganda bizga kerak demak, aynan mana shu data kerak bizga. Xo'p, demak, mana bu yerdan chiqdi. Lekin stata bizni mana bu years, GDP per capita, population growth degan variablelarni nomini variable name deb eslab qolish uchun mana shu tugmani bosishimiz kerak. Okay. Demak, bo'ldi, biz buni stataga import qildik. Demak, browse tugmasi orqali ko'ramiz. Stataga import qilganda har bitta variable mana bu qora rangda bo'lishi kerak sonlari. Lekin ko'rishimiz mumkin, yillar bizda qizil rangda. Bu degani stata buni o'qiy olmayapti degani. Shuning uchun bizda string degan buyruq bor. Shu orqali
yillarni statani stataga o'qiydigan formatga keltirib olamiz. Bo'ldi. Endi yana browse tugmasi orqali ko'ramiz. Demak, mana hammasi bir xil rangda ko'rishimiz mumkin. Xo'p. Endi qiladigan ishimiz, mana do file tayyor. Demak, bizda bu aynan mana shu data uchun do file. Lekin agar sizda do file bo'lmaydigan bo'lsa, shunchaki mana bu tugmani bosish orqali yangi do fileni shakllantirib olishingiz mumkin. Misol uchun aytaylik, Meksika do. Xo'p, bizda birinchi buyruq nima? Doim birinchi buyruq bu stataga import qilib olgan Excel faylimizni yoki DTA faylimizni shunchaki browse qilish bo'ladi. Shundoq bosish orqali va mana bu yerda oxirgi tugmachani bosish orqali biz stataga shu faylimizni browse qilib olishimiz mumkin. Xo'p, demak, menda tayyor do fayl bo'lgani uchun yangitdan qilmaymiz. Birinchi berib oladigan buyrug'imiz bu test years, ya'ni yillarni o'qib olish kerak stata bizda. Demak, 1987-yildan boshlab 2024-yilgacha bo'lgan yillar bor bizda va keyingi beradigan buyrug'imiz bu stock sum. Bu nima degani? Bu bizda bizning variablelarimizni, observation yerlarimizni va minimum va maksimum qiymatlarini ko'rsatib beradi. Misol uchun 38 yil davomida biz 38 yillik ma'lumotlar orqali research olib boramiz. Bularning o'rtacha qiymati, bu minimum va maksimum qiymatlar. Misol uchun aytishimiz mumkinki, GDP per capita Meksikada maksimalniy, mana shu 38 yil davomida maksimalniy 10 mingdan oshiq bo'lgan, minimum qiymat esa 7657 ni tashkil qiladi. Xo'p, my file doc bu nima? Bu bizda biz olgan o'sha statada olgan datamizni Wordga o'tkazish usuli, ya'ni aynan mana shu orqali shundoq copy qilib Wordga ko'chirib olsak bo'ladi. Demak, men allaqachon qilganman buni. Ko'rishimiz mumkin. Demak, mana xuddi boyagi statadagi narsalarni olib, descriptive statistics of research work bu yerda Word shaklida qo'shib o'tilgan. Xo'sh. Demak, yana stataga o'tib olamiz. Bizda keyingi buyruq. Keyingi buyruq bu mana shu bizga berilgan variablelarni test line, ya'ni grafikda ko'rib olishimiz mumkin. Har doim misollarni o'qish bir-biridan farqlash bu ozgina qiyinchilik tug'diradi va aynan mana shu buyruq orqali biz buni vizual formatga keltirib, qachon tushgan, qachon ko'tarilgan GDP per capita aynan biz tanlagan davlatda bilib olishimiz mumkin. Misol uchun 2000-yillargacha 1998-97-yillarda bizda tushish holati kuzatilgan GDP per capita. Men 2010-yilga kelib ham decrease bo'lgan, lekin mana bu 2000-yilga o'tish jarayonida juda katta increase ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, xuddi shunaqa. Demak, bu graflarni hammasini olib, mana buyruqlar hammasini birdan beraman va bu nimaligini hozir ko'rib o'tamiz. Ko'rishimiz mumkin, birdaniga GDP per capita, population growth, agriculture va manufacturing, mana shu 4 ta variableni grafikini bitta windowda ko'rib o'tamiz. Demak, GDP per capita bilan hozir analiz qildik siz bilan. Population growth esa yillar oralig'ida tushganini kuzatishimiz mumkin. Agricultureda ham juda ko'p random walklar bo'lgan. Random walk degani bu tushish ko'tarilish, ya'ni bir maromda tushmagan, ko'tarilmagan. Ya'ni random walklar kuzatilgan. Manufacturingda ham xuddi shunaqa. Demak, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. GDP per capita va population growthda kuzatilmagan bo'lishiga qaramasdan, manufacturing va agricultureda sonlar bir-biriga juda ham aralashib yotibdi. Shuning uchun o'qish imkonsiz. Shuning uchun ham mana bu joyni, ya'ni
graph editorni boshlaymiz. Buning uchun mana bu tugmani bossak, label angel chiqadi. Buni gorizontalga o'tkazib qo'ysak, sonlarni o'qiydigan darajaga keldi. Xo'p. Buni ham xuddi shunaqa qilamiz. Gorizontalni. Va mana. Endi bu sonlarni o'qishda bizda qiyinchiliklar kuzatilmaydi. Endi yana bortga o'tib olamiz. Mana bu men tuzib olgan grafik. Demak, GDP per capita, population growth xuddi boyagi kabi. Va mana bu yerda linelar chiqqan. Bularni qanaqa qilamiz desak, biz datada tuzib olgan grafikimizni shaklini o'zgartirsak bo'ladi. Ya'ni mana show grid shunchaki gridlar ko'rina boshlaydi yoki mana buni bossak, tashi ranglarini ham o'zgartirsak bo'ladi. Xo'sh, demak, buni aynan Word file shaklida bunga izoh berib o'tganman. Hozir siz bilan xuddi analiz qilganimiz kabi, lekin bizda ta'lim tili ingliz tilida bo'lganligi sababli ingliz tilida qilingan. Lekin har bittasini analiz qilib o'tdik. Xo'sh. Yana do faylga qaytamiz. Xo'sh. Graph editorni yopib olamiz. Keyingisi bu two-way scatter plot, ya'ni scatter plot qilishni o'rganamiz datada. Bu bittagina GDP per capita'ni scatter ploti va mana bu fitted values. Ya'ni aynan mana shu ko'rinishda bo'lishi kerak agar graf bo'lganda, scatter plot orqali ko'rishimiz mumkin. O'sha qiymatlarda dotlar qoldirib ketiladi. Xo'p, endi hammasini birdan beramiz buyruqlarni. Va bu orqali nimaga erishamiz? Xo'sh. Bizda 4 ta variable grafiki chiqdi. Bittasi GDP per capita va population growth, bittasi GDP per capita va inflation, unemployment va expense rate. Demak, ko'rishimiz mumkin. Population growth da GDP per capita ga nisbatan o'sha bir-birini anaqasi. Xo'p, bunda ham mana buni ko'rishimiz mumkin. Sonlar bir-biriga aralashib yotibdi. Xuddi boyagi kabi to'g'rilab olishimiz mumkin. Demak, menda empirical research, mana scatter plot orqali ham qilingan. Demak, bu scatter plot orqali o'zi nimani ko'rdik? Bu GDP per capita va boshqa indikatorlarni bir-biriga nisbatan aloqasini ko'rib o'tdik. Aytishimiz mumkinki, GDP per capita bilan bu yerda yozganman. Demak, GDP per capita bilan aytaylik unemployment oralig'ida bittasini tasvirlab beraman. Unemployment va GDP per capita 3-chi grafikimiz bizda. Ikkalasi o'rtasida bog'liqlik qanaqa ketgan? Aytaylik, unemployment o'sgan paytda mana unemployment ko'rishimiz mumkin. O'sgan paytda GDP per capita ozginagina pasaygan. Va lekin shunaqa bo'lishiga qaramasdan bu ikkalasining orasida relationship mavjud va bunga turli xil sabablar keltirishimiz mumkin. Xo'p, demak, bizda bu scatter plotida. Keyingisi bizda keyingi buyruq histogram. Histogramda birinchi o'zi vizual ko'rib olaylik. Demak, histogram hozir biz qilsak aynan shu shaklda chiqadi. Xo'sh. Do faylni ochib demak, mana bizda frequency va aynan variablelarimiz.
Xo'p, hech qanaqa muammo kuzatilmagan grafiklar davomida, ya'ni biz bunga hozir ta'rif berishimiz mumkin bo'ladi. Aynan ko'rib olganimizdan keyin. Demak, keyingi buyruqqa o'tamiz. Keyingi buyruq bizda Graphbox. Okay. GDP per capitaning Graphbox'ini ko'rib o'tamiz. Demak, bu grafikda bizda median qiymat bor. Taxminan mana bu yerdan o'tgan 9.400 atrofida bo'lib va mana bu interkvartallar oralig'i torligi shuni anglatadiki, daromad darajasi barqaror. Ya'ni GDP per capita va outlierlar deyarli mavjud emas va bu degani keskin iqtisodiy zarbalar kuzatilmaganligini anglatadi box plotda. Xo'sh, aynan shu narsani men ko'rsatib o'tganman. Word interpretation orqali va keyingi grafik bizda aynan har bir graf boxni birgalikda tasvirlangani. Xo'sh, ko'rishimiz mumkin. Bu yerda GDP per capita, manufacturing expense rate va population growth deyarli bilinmagan, ya'ni ko'rinmay ketgan, chunki expense rate juda katta sonlarni tashkil qilgan. Demak, ko'rishimiz mumkin. Har xil ranglarga ajratganman va shunda vizualiz qilish osonroq bo'ladi. Oq-qora bo'lganda qaysi biri qaysiligini aniqlash ozgina qiyinroq edi. Xo'sh. Demak, bu yerda taqqoslangan, ya'ni bir nechta o'zgaruvchilarni box plotlar taqqoslangan birgalikda va GDP per capita va aholi o'sishi past qiymatlarga ega bo'lsa, manufacturing, agriculture va expense rate'lar kattaroq. Kerak bo'lsa expense rate hammasidan juda ham katta va bu iqtisodiy ko'rsatkichlar o'rtasida miqyos farqi katta ekanligini va ayrim o'zgaruvchilar juda katta o'zgaruvchi ekanligini ko'rsatib turibdi. Xo'sh, demak, keyingi buyruqqa o'tamiz. Statadagi keyingi buyruq bizda normality test, ya'ni Shapiro-Wilk testi. Xo'sh, buning uchun azdokda ko'rsatmadim. Demak, bizda my file ochiq qolib ketgan bo'ladi. Shuning uchun uni yopish kerak albatta. Va keyin yana buyruq berib ko'ramiz. Oh my god. Xo'p. Demak, keyingi test bizda Shapiro-Wilk test for normal distribution. Demak, 3-jadvalda o'zgaruvchilar normal taqsimotga mos kelishini tekshirish uchun Shapiro-Wilk testi natijalarini keltirib o'tdim. Ushbu testni 0 ga bajazasi shundan iboratki, ma'lumotlar normal taqsimlangan bo'lishi kerak. Agar p-value 0.05 dan kichik bo'lsa, 0 ga bajaza rad etiladi va o'zgaruvchi normal taqsimlanmagan deb hisoblanadi. Demak, natijalarga ko'ra GDP per capita uchun p-value 0.05 dan kichik chiqqan bizda ko'rishingiz mumkin. Va ularning normal taqsimlangan. Shuningdek, agriculture expense rate inflation ham normal taqsimotlarga mos keladi. Faqat mana shu 3 narsa mos kelmay qolgan va lekin manufacturing uchun o'zgaruvchilar normal taqsimlanganini bildiriladi. Buni to'g'rilash yo'li bor statada. Umuman olganda natijalar shuni ko'rsatadiki, ko'pchilik o'zgaruvchilar normal taqsimlangan va bu keyingi tahlillarda qo'l keladi bizga. Demak, keyingisi bu 4-tabledagi Carl Pearson pairwise correlation matrix testi. Buni qilish uchun demak, endi mana shu buyruqni berib olishimiz kerak stataga. Enter. Demak, ko'rishimiz mumkin. Bu yerda natijalarga ko'ra
bizda GDP per capita bilan aholi o'sishi o'rtasida juda kuchli bog'liqlik mavjud. Ya'ni aholi o'sishi ortgan sari aholi jon boshiga daromad kamayib borishini ko'rishimiz mumkin. Aynan shu test orqali. Va aksincha GDP per capita bilan manufacturing, agriculture expense rate bilan bog'liqlik ijobiy va bu degani bu omillar iqtisodiy o'sishga ijobiy ta'sir ko'rsatishadi va inflyatsiya bilan bo'lgan o'rtacha darajada manfiy bog'liqlik mavjud GDP per capita orasida. Bu degani inflyatsiya oshishi daromad darajasini pasaytirishini anglatadi. Xo'p, demak shunaqa xulosa qilishimiz mumkin. Aynan mana shu word interpretation keltirib o'tilgan mandagi faylda. Xo'p, demak keyingi table bizda OLS model estimations, ya'ni Lean modelda keltirib o'tilgan. Xo'sh, menda variable nomlarini o'zimga moslab chiqaman. Demak, ko'rishingiz mumkin bu jadvalda model umumiy jihatdan statistik ahamiyatga ega, chunki F statistika nol gipotezani rad etadi. Buni qayerdan bilamiz? R kvadrat qiymati model juda yaxshi tushuntirish qobiliyatiga ega ekanligini ko'rsatadi. Mana F testimiz va R qiymati. Xo'sh, natijalarga ko'ra bizda aholining o'sishi, ya'ni population growth GDPga salbiy statistik ahamiyatli ta'sir ko'rsatadi. Ko'rishimiz mumkin. Va bu degani aholi o'sishining ortishi daromad darajasining kamayishiga olib keladi. Xo'sh, xuddi shu interpretatsiyani bu yerda ham ko'rib o'tishimiz mumkin. Demak, keyingisi bizda multiple narrative test for Lean model. Xo'sh, bizda do file start with buyrug'ini beramiz va mana demak, bu yerda chiqqan natijalarga ko'ra o'rtacha VIF qiymati 13.01 ni tashkil etyapti va bu qabul qilingan chegaralardan yuqoriroq bo'lib, modelda muammo yo'qligini ko'rsatadi. Demak, xuddi shu testimiz bizda bor. Mana bu yerda aynan word interpretation bilan ko'rishingiz mumkin. Demak, keyingi table'ga o'tamiz. Bizda table 7. Yettinchi table'da mana shu bizda chiqqan muammolarni o'sha mean o'rtacha VIF'ni kamaytirishimiz kerak. Xo'sh, endi bu jadvalda ikkinchi bosqichdagi OLS regressiya modeli natijalari keltirilgan, ko'rishimiz mumkin. Demak, unda bog'liq o'zgaruvchi sifatida aholi o'sishi, ya'ni population growth'ni olganmiz. Aynan shu modelni demak bu yerda ko'rib o'tamiz. Mana population growth olingan bo'lib, bu yerga yozib qo'yamiz. Manufacturing, agriculture, GDP per capita unga ta'sirini ko'rib o'tganmiz. Demak, umuman olganda natijalar shuni ko'rsatib turibdiki, aholi o'sishiga nisbatan aynan daromad darajasi, ya'ni GDP per capita va ishsizlik ko'proq ta'sir ko'rsatadi population growth'ga. Boshqa sektorlar ko'rsatkichlari esa bizda sezilarli rol o'ynamaydi.
Hop, keyingi buyruqqa o'tamiz. Keyingi buyruq bizda start with. Ko'rishimiz mumkin, boyagiga nisbatan kam natija chiqdi. Bizda 1010.360 chiqqan bu yerda. Xo'sh, keyingi test bizda unit root test hisoblanadi. Uni ko'rib o'tamiz. Okay, demak, boya bizda ko'rgan word interpretationdagi testni hozir satada qanday chiqarishni ko'rib o'tdik. Endi o'tib olamiz. Demak, table 9 nima deyilyapti? Demak, stat orqali keyingi jadvalni ko'rib o'tamiz. Bizda yo'q variablelar kiritilgan, shuning uchun o'zimiz variablelarimizni to'g'rilab qo'yib olamiz. Xo'sh, population growth, manufacturing, agriculture, expansion and employment. Ikki marta ketib qoldi. O'chirib qo'yamiz va bo'ldi. Demak, ko'rishimiz mumkin. Bu yerda Price Wilson testi. Bu yerda nima bo'lgan? Bu model, mana shu ko'rib turgan modelimiz avtokorrelyatsiyani hisobga olgan holatda baholangan va model umumiy jihatdan statistik ahamiyatga ega. Bu esa barcha o'zgaruvchilar birgalikda bog'liq o'zgaruvchiga ta'sir ko'rsatganini bildiradi. R kvadrat qiymati esa ko'rishimiz mumkin. R kvadrat qiymati esa modelni tushuntirish darajasi o'rtacha ekanligini ko'rsatadi. Ya'ni bog'liq o'zgaruvchining 41.7% model orqali izohlanadi. Hop, natijalarga ko'ra ko'rishimiz mumkin, aholining o'sishi salbiy va statistik ahamiyat ta'siriga ega bo'lib, mana shu population growth o'sishi bog'liq o'zgaruvchining kamayishiga olib keladi. Manufacturing ham statistik ahamiyatli bo'lib, uning ta'siri salbiy yo'nalishda ekanligi aniqlangan. Xo'sh, demak, keyingi test bizda 11-table. Xo'sh, demak, stataga o'tib olamiz va now predict I had XP. Keyingisi bularni birdan buyruq berib olamiz. Programni ko'rishimiz mumkin qarshimizda. Xo'sh, bu nima? Demak, bu grafik bizga bu jadval modelni yakuniy yoki takomillashtirilgan robust regressiya natijalarini ko'rsatadi. Xo'sh, bunda asosiy o'zgaruvchilarning ta'siri yanada aniqroq qilib baholangan va umumiy qilib aytganda bu jadval natijalari demografik omillar, ya'ni aynan population growth va qisman sanoat sektori asosiy determinantlar bo'lib qolgan, ya'ni shular eng katta qiymatlarni ko'rsatgan. Va qolgan o'zgaruvchilarning ta'siri esa cheklangan. Xo'sh, demak, bizda keyingi ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu aynan autocorrelations of E hat va partial autocorrelations of E hatni bir-biriga ta'siri. Xo'sh, buni qanday chiqaramiz? Demak, stataga kirib olamiz va mana shu ikkita grafikni birgalikda ko'rishimiz kerak. Mana ko'rib turganingizdek, xuddi haligi grafik kelib chiqdi.
Aha, keyingi buyruq bizda Instagram. Xo'sh. Endi ko'radigan narsamiz bizda Instagram. Demak, Instagram chiqarib olgandik. Xo'sh. Grafikdan ko'rinadiki, bizda qoldiqlar asosan 0 va undan baland, ya'ni 0 va 5 atrofida jamlangan. Ya'ni modeldagi xatoliklar katta og'ishga ega emas, asosan 0 da. Demak, Instagram shakli umumiy jihatdan simmetrik va bell shaped ko'rinishga ega bo'lib, ustiga chizilgan normal taqsimot yoki chiziq bilan yaqin mos keladi. Bu esa qoldiqlarning normal taqsimotga yaqin ekanligini anglatadi bizga. Demak, natijada ushbu grafik model uchun muhim bo'lgan normality sharti bajarilganligini tasdiqlaydi va regressiya natijalarining ishonchliligini oshiradi. Xo'p, demak, buni yopib, stataga keyingi buyruqni beramiz. Asdaq Shapiro will hat y hat. Xo'sh. Demak, bu yerda biz Shapiro Wilk testini ko'rishimiz mumkin. 38 ta observation year davomida probability katta bo'lishi kerak z dan. Xo'sh, endi keyingi buyruqni beramiz stataga. Demak, bizdagi keyingi grafikda biz residuals va aholijon boshiga yalpi ichki mahsulot, ya'ni GDP per capita o'rtasidagi siklli munosabatni ko'rishimiz mumkin. Demak, grafikdagi nuqtalar asosan 0 atrofida tarqalgan, ya'ni qoldiqlar tizimli bir yo'nalishda emas. Ya'ni bu holat modelda linear munosabat to'g'ri tanlanganini va qoldiqlarda aniq bir patern yo'qligini bildiradi. Shuningdek, qoldiqlarning tarqalishi bizda deyarli bir xil diapazonda saqlanib qolgan va bu esa heteroskedosis siklik muammosi yo'qligini ko'rsatadi. Xo'sh. Buni word interpretationda ham ko'rsatib o'tganman. Mana ko'rishingiz mumkin. Va keyingi grafik bizda table 12. Buni statada generate qilib olamiz birinchi bo'lib. Test statistikasi va bir foiz critical value 5% va 10% da ko'rib o'tganmiz. Bu nima? Bu jadval model parametrlarining vaqt davomida barqarorligini tekshirish uchun kusum testi natijalari hisoblanadi, ya'ni bu kumulativ yig'inda. Testning nol gipotezasi shundan iboratki, modelda strukturaviy o'zgarish mavjud emas. Bu nima? Bu degani test statistikasi 0.5 ni tashkil qiladi va 1% da, 5% da, 10% darajadan past. Bu degani nol gipoteza rad etilmaydi, ya'ni modelda strukturaviy uzilish yoki keskin o'zgarish mavjud emas. Bu esa model parametrlarining vaqt davomida barqaror va ishonchli ekanligini ko'rsatadi bizga. Xo'sh. Endi keyingisi yana grafiklar orqali ko'rib o'tamiz. Xo'sh. Demak, Word orqali ko'ramiz yaxshi, chunki statan ochilishda muammo bo'lgani uchun bizda grafik chiqishi. Demak, biz ko'rib turgan grafiklar bu LS kusum plot va recursive kusum plot grafiklar hisoblanib, ular modelni vaqt davomida stabilityligini tekshiradi, barqarorligini tekshiradi. Grafikda ko'rinib turibdiki, har ikkala holatda ham chiziq, ya'ni mana bu kusum line 95% so'nch oralig'ida harakat qilmoqda. Bu
juda ham muhim, chunki agar chiziq bu chegaralardan chiqib ketadigan bo'lsa, modelda strukturaviy o'zgarish, ya'ni break bor degani bo'lardi. Lekin bu yerda bunaqa holat kuzatilmayapti. Oilasi ko'sim grafikda qoldiqlar yig'indisi yillar davomida asta-sekin va barqaror tarzda o'zgarib borgan va keskin sakrashlar yo'q, faqat random walklardan iborat. Bu model parametrlarini vaqt davomida o'zgarmaganini bildiradi. Va umuman olganda bu grafiklar asosida aytish mumkinki, modelda strukturaviy uzilish yo'q, ya'ni model barqaror, ya'ni natijalar ishonchli va vaqt bo'yicha o'z kuchini yo'qotmaydi degani. Xo'sh, bu yerda average marginal effect with 95% keylash. Bu degani mana shu 95% oralig'ida har bir o'zgaruvchini ko'rib chiqamiz. Demak, keyingi grafik bizda leverage grafik hisoblanib, har bir yil oralig'ida ko'rib o'tilgan va 0 ga to'g'ri kelgan hammasi. Xo'sh, keyingisi bu Cronbach alpha test natijasi. Xo'sh, bu nima degani? Ushbu jadvalda modeldagi o'zgaruvchilar o'rtasidagi ichki moslik, ya'ni mana shu ichki moslik Cronbach alpha yordamida baholangan va natijalarga ko'ra alfa qiymati 0.9 ni tashkil etadi. Bu juda yuqori ko'rsatkich bo'lib, odatda 0.7 bo'lsa qoniqarli, 0.8 yaxshi va 0.9 juda yuqori ishonchlilikni bildiradi va shuning uchun ham modeldagi o'zgaruvchilar o'zaro mustahkam bog'langan va ishonchli ekanligi aniqlandi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Demak, keyingi videoda ko'rishguncha